bu videoyimizni o'tgan darsning to'g'ridan to'g'ri davomi deb aytishim mumkin bo'ladi bu safar ham biz o'rta o'rtapara orientantlar yoki bo'lmasa birinchi tur orientantlarning aromatik xalqiga qanday ta'sir qilishi mumkinligini yana bir bor ko'rib chiqamiz va bu safar biz aynan kuchli aktivatorlarni emas balki o'rtacha kuchli aktivator kuchsiz aktivator va kuchsiz deaktivatorlarni ko'rib chiqamiz birinchi moddamiz mana bu yerda keltirilgan modda va ko'rib turibsiz bu yerda amid guruh berilgan aynan amin guruh emas amid guruh amid guruh bilan amin guruhning nima farqi bor azot atomida joylashgan uglerod kislorod bilan qo'shbog' orqali bog'lansa bu modda amid guruh hisoblanadi agar mana shu yerda kislorod bilan qo'shbog' orqali bog'lanmasa yoki bo'lmasa umuman kislorod bilan bog'lanmasa unda amin guruh deb hisoblanadi va ularning bir biridan katta farqi bor masalan o'tgan darsda biz anilin molekulasini ko'rdik anilin deganda biz mana shu azotga mana bu guruh o'rniga bitta vodorod birikkanini tushunar edik va u zarrachada aytib o'tdim azot atomi ugleroddan elektromanfiyligi katta va shuning uchun ham bemalol aytish mumkinki mana bu yerda induktiv manfiy effekt bor induktiv effektni nima deb aytdim aynan elektro fiiliklar hisobiga kelib chiquvchi effekt buni qanday tushunish kerak shunchaki uglerod bilan azot o'rtasidagi bog' elektronlari azot tarafga tortilgan mana shu induktiv manfiy effekt degani kelinglar bu yerga ham yozib qo'yamiz induktiv manfiy effekt azot ugleroddan elektronni elektro katta bo'lgani uchun tortyapti shuning uchun ham induktiv manfiy effektga ega endi shu o'rinda esingizda bo'lsa anilin molekulasida nafaqat azot induktiv manfiy effektga ega balki u mezomer musbat effektga ham ega edi mezomer musbat effektga mezomer effekt deganda biz mana shu atomning rezonans struktura hosil qila olish qobiliyatini tushunar edik va mezomer effekt o'rniga rezonans effekt degan atama ham ishlatilishi mumkin va musbat degan ma'no nimani bildiradi aynan rezonans struktura hosil qilishda mana shu elektronlarni u o'zi bera oladi u qayerdandir elektron qabul qilishi shart emas o'zi elektronlarni beradi va shuning uchun ham mezomer musbat effekt agarda qandaydir guruh elektronlarni qabul qilishi kerak bo'lsa o'zida elektron yo'q bo'lsa ammo rezonans struktura hosil qilishda qatnashib elektronlarni qabul qilsa unda mezomer manfiy effektga ega bo'ladi demak bu holatda ham azot atomi induktiv manfi effektga ega va mezomer musbat effektga ega ammo nima uchun biz uni o'rtacha kuchli aktivator deb nomlayapmiz anilinni kuchli aktivator degan edikku chunki bu yerda mana bu yerdagi juft elektronlar har doim ham aromatik halqa bilan rezonans hosil qilishda qatnashavermaydi bu elektronlar mana bu yerda amid guruh mavjud bo'lganligi uchun endi bu tarafda rezonans strukturani hosil qilishda ham qatnashishi mumkin va buning natijasida boshqa ko'rinishdagi rezonans struktura, struktura yuzaga keladi demak chizadigan bo'lsam aromatik halqa endi umuman o'zgarishsiz qoladi mana bunday azot atomi esa bitta vodorodga bog'langan va qo'sh orqali endi bu tarafdagi uglerodga bog'lanadi bu uglerodimiz esa albatta kislorodga bitta bog' bilan bog'lanishiga to'g'ri keladi chunki uglerodda elektronlar ko'payib ketdi mana bu elektronlar kislorod atomiga o'tadi kislorodda esa to'rtta elektron borligini hisobga olgan holatda aytishim mumkinki bu yerda kislorod endi oltita elektronga ega bo'ladi oltita elektronga bu yerda radikal joylashgan va bu holatda endi azot musbat formal zaryadga to'rtta bog'ga ega bo'lganligi uchun kislorod esa oltita elektronga ega bo'lganligi uchun manfiy formal zaryadga ega bo'ladi bu yerda rezonans struktura hosil bo'lyapti ammo qayerda hosil bo'lyapti mana bu aromatik halqadan tashqarida de. bu degani mana bu elektronlar endi aromatik halqaga elektron zichlikni bera olmayapti bu guruh elektron donorlik xususiyatini mana shu rezonans strukturada namoyon qila olmayapti bu degani mana bu elektronlar bu tarafga tushib rezonans strukturani hosil qilmaydi de degani emas ammo ular boshqa rezonans strukturani ham hosil qilyaptida demak ularning aromatik halqani aktivlash imkoniyati pasaymoqdami shuning uchun ham biz mana bunday guruhni o'rtacha kuchli aktivator deb ataymiz u hali hamon mezamer effektga ega anilindagi kabi ya'ni boshqa rezonans strukturani ham hosil qila oladi mana bu yerdagi elektronlarni bu yerga ko'chirib mana bu yerdagi elektronlar esa bu uglerodga ko'chib boshqa rezonans struktura hosil bo'lishi mumkin ammo bu elektronlar boshqa joyda ham qatnashyapti shuning uchun bu elektronlarning elektron donorlik xususiyati mana shu elektronlar aromatik halqaga uzatilish xususiyati endi biroz kamayyapti va shuning uchun ham mana bu guruhni endi biz o'rtacha kuchli aktivator deb ataymiz va mana shu o'rinda bir narsani aytib o'tmoqchiman albatta mavzuga juda ham taalluqli bo'lmasada biz turli xil ma'lumotlarni olamiz turli xil bilimlarni o'rganamiz ammo bilimlarni shunchaki o'rganishdan ma'no yo'q to'g'rimi biz nimadir bilganimizdan so'ng albatta uni nima uchun o'rganganligimizni bilishimiz kerak masalan biz aytyapmiz aromatik xalqani aktivatori aktivlamoqda yoki bo'lmasa aktivligini kamaytirmoqda bizga umuman olganda bu nimaga kerak deganda biz reaksiyalarni shunchaki daftarda yoki qog'ozda yozib ketaveramizu ammo laboratoriyada bu qanday qilib amalga oshirilishi haqida hech o'ylab ko'rmaymiz agarda e'tibor bering mana shu yerda kuchli aktivator emas mana bu o'rinbosar o'rnida kuchli deaktivator bo'lsa siz keyingi elektrofilni mana bu aromatik halqaga kirgizishingiz mumkin ammo keyingi kelgan elektrofilingiz ham kuchli deaktivator bo'lsa siz uchinchi o'rinbosarni endi aromatik halqaga kirgiza olmaysiz siz uni daftarga yoki qog'ozga yozib qo'yishingiz mumkin reaksiyani ammo laboratoriyada bu jarayon kechmaydi chunki aytib o'tdik kuchli aktivatorlar mana bu reaksiya tezligini oshiradi deaktivatorlar esa reaksiya tezligini pasaytiradi va shu o'rinda bir narsani aytib o'tmoqchiman turli xil holatlarda ustozlar ko'pincha aytadi aktivator degani bu birinchi tur orientanti degani ko'pincha shunday fikrlar kelib chiqadi nima uchun chunki biz eslab ko'raylik birinchi tur orientantida nima holatni ko'rayotgan edik bitta holatni birinchi tur orientantida aynan o'rta va para yo'naltirishga ega bo'lgan orientantlarda esingizda bo'lsa molekulani to'liq chizib o'tirmaymanda mana bu yerda qandaydir o'rinbosar bo'lsa ix o'rinbosar birinchi tur orientant bo'lsa o'sha o'rta va paraga yo'naltirsa o'rta va para o'rinbosar birikkanda aytib o'tgan edim aynan mana shu o'rinbosar birikkan uglerodni musbat formal zaryad hosil bo'ladi qaysidir rezonans strukturada va bu yerdagi elektron donor guruhgina elektronlarni berib to'rtinchi rezonans strukturani hosil qila olar edi va shuning uchun ham o'rta va paraga yo'nalish yuzaga kelar edi demak doim o'rta va paraga yo'naltirish uchun orientantni mana bu yerda elektron donor qism bo'lishi kerak u elektronni bera olishi kerak mana shu musbat zaryadga shuning uchun ham shunday fikr yuzaga keladiki o'rta va pari orientant bo'lishi uchun o'rinbosar doim aktivator bo'lishi kerak doim elektron donor bo'lishi kerak mana shunday fikr yuzaga keladi ammo bu fikr har doim ham to'g'ri bo'lavermaydi buni hozir birozdan keyin ko'ramiz avvalambor e'tiborimizni kuchsiz aktivatorga qarataylik mana bu yerda metil guruh benzol halqasiga birikkan va metil guruhning xususiyatlari haqida gapirganda aytish mumkinki metil guruhda uglerod uglerod bilan birikyapti mana bu yerda ikkita uglerod bir biriga birikkan xo'sh induktiv effektni biz musbat deymizmi yoki manfiy deymizmi induktiv effekt elektromanfilikka bog'liq ediku ikkalasida ham elektromanfilik bir xil va bu holatda induktiv effekt qizig'i musbat hisoblanadi nima uchun deganda ikkita sababni ayta olaman birinchi sabab avvalambor mana bu uglerod sp ikki gibridlangan sp 2 gibridlangan va sp 2 gibridlangan uglerod sp 3 gibridlangan mana bu metil guruhdagi ugleroddan elektromanfiligi biroz kattaroq bo'ladi va shuning uchun ham u elektronlarni o'ziga tortadi va bu guruh elektronlarni uzatadi bu yerga va bu guruhni biz kuchsiz musbat induktiv effektga ega deyishimiz mumkin ikkinchi sabab esa mana shu holatda reaksiyadan so'ng elektrofil birikishidan so'ng hosil bo'ladigan karbokationda agarda mana shu yerda karbokation hosil bo'lsa bu yerdagi metil guruh o'zining elektronlari bilan karbokationga yordam bera oladi va bu ta'sirni biz giperkonyugatsiya degan edik to'g'rimi shu giperkonyugatsiyani ko'rish uchun men mana bu yerda aromatik xalqidagi chizib chiqmoqchiman oltita uglerodimiz s p ikki gibridlangan sp2 gibridlangan har birda bittadan gibridlanmagan p orbital bor va ular mana shu p orbitallar hisobiga ularning qoplanishi hisobiga p orbitallar qoplangan halqasini hosil qilar edi ammo metil guruhda unday p orbitallar yo'q masalan metil guruhda nima bor 3 ta vodorod bor mana bitta vodorod orqaroqda bitta vodorod oldinroqda va bitta vodorod yuqorida joylashyapti demak bu vodorodlarda umuman p orbitallar yo'q gibridlanmagan p orbitallar yo'q shuning uchun ham bu yerdagi orbital yo'q bo'lgandan so'ng albatta mana bu orbitallar bilan ta'sirlasha olmaydi ammo sigma bog'ni hosil qilishdagi mana bu elektronlar giperkonyugatsiya bo'yicha mana bu p orbitallarga parallel joylashib qolgan va shuning uchun ham sigma bog'dan mana bu yerdagi p orbitalga elektron ko'chishi yuzaga keladi bu effekt juda ham kuchli effekt emas bu effekt mezomer effekt kabi kuchli emas ammo bu effekt orqali ham elektronni berish mumkin elektron donori bo'lishi mumkin demak metil guruh aynan giper istasangiz buni sigma konyugatsiya deb nomlang aynan sigma bog'dagi elektronlarni p tizimga berganligi uchun bu guruh ham elektron donori bo'ladi ammo elektronlarni xuddi mana bu yerdagi aktivatorlar kabi to'liqligicha bera olmayapti rezonans struktura hosil qilishda qatnashtira olmayapti shuning uchun ham biz bunday aktivatorlarni kuchsiz aktivatorlar deb nomlaymiz ular aynan giperkonyukgatsiya hisobiga elektronlarni uzata olyapti va buning hisobiga aromatik halqada biroz elektron zichlik kattalashib nukleofillik biroz oshmoqda ikkinchi tarafdan elektrofil bilan reaksiyaga kirishgandan so'ng hosil bo'ladigan karbokationni mana bu giperkonyugatsiya hisobiga barqarorlay oladi va shuning uchun ham bu guruhlar reaksiya tezligini oshira oladi aynan elektrofil almashinish reaksiyasida hamma gaplarimiz elektrofil almashinish reaksiyasi haqida ketmoqda va hozir aytayotgan mana bu barcha o'rinbosarlarimiz o'rtacha kuchli aktivator kuchsiz aktivatorlar hammasi bular birinchi tur orientantlar o'rta paraorent va oxirgi misolni ko'rsatmoqchiman kuchsiz deaktivator haqida gapirib o'tmoqchiman kuchsiz deaktivatorlar sifatida biz galogenlarni olamiz galogenlar demak umumiy ko'rinishda x harfi bilan belgilanadi mana bunday masalan ftor brom yod xlor bo'lishi mumkin istalgan gollagenni olishimiz mumkin kelinglar undagi induktiv va mezamer effektlarini ko'rib chiqamiz induktiv effekt qanday istalgan gologenni oling ugleroddan elektr manfiyligi katta demak u elektronlarni o'ziga tortadi induktiv manfiy effekt to'g'rimi induktiv manfiy effekt endi ikkinchi tarafdan unda juft elektronlar bor va u juft elektronlarni bergan holatda mezamer musbat effekt berishi kerak aslida to'g'rimi kelinglar chizib ko'ramiz agar bu elektronlar mana koçsa, bu yerga ko'chsa bu elektronlarimiz mana bu yerga ko'chib o'tadi va bizda yangi rezonans struktura hosil bo'lishi kerak mezamer musbat effekt hisobiga mana bunday moddani chizaman bu yerda mana bu bog'larga teginmadik bu x atomida endi ikki juftgina elektronlar qoladi va u bilan uglerod o'rtasida qo'shbog' hosil bo'ladi mana bu yerda esa ikkita elektron bo'ladi x musbat farmal zaryadga uglerod esa manfiy farmal zaryadga ega bo'ladi ha u rezonans strukturani hosil qila olyapti demak unda mezamer musbat effekt yuzaga keldi ammo qizig'i shundaki mana shu holatda aynan mana shu atomlardagina induktiv effekt mezamer effektdan ko'ra ustunroq bo'ladi o'tgan darsda men aytgan edim mezomer effekt har doim induktiv effektdan kuchli chunki bunga sabab bor edida induktiv effekt bu shunchaki elektron zichlikni mana bu bog'dagi elektron zichlikni biroz atomga surilishini ko'rsatib beradi ya'ni bu yerda elektronlar to'liq qaysidir atomga o'tib ketmaydi shunchaki elektron zichlik suriladi mezomer effektda esa elektronlar to'liq o'tishi hisobiga mana bu yerda elektron berish yoki olish kuzatilishi mumkin va shu sababli men doim mezomer effekt induktiv effektdan ustun deb aytaman va bu xato deya olmayman mana bu yerda ham aynan bu fikrim xato emas aslida shunchaki e'tibor bering qanday qilib bu holat yuzaga keldi biz gologenlar haqida gapiradigan bo'lsak qaysi galogenlarni bilamiz ftor yod xlor brom kelinglar ftor haqida gaplashamiz agarda k ftor bo'lganida nima bo'lgan bo'lar edi ftor atomi juda kuchli elektromanfiylikka ega bo'lgan atom to'g'rimi davriy jadvalimizda eng katta elektromanfiylik aynan ftor atomida bu degani induktiv effekt juda yuqori induktiv manfiy effekt juda yuqori men hali hamon mana bu yerda mezomer effektdan kuchli demoqchi emasman induktiv effektni shunchaki bu yerda induktiv effekt yuqori to'g'rimi endi mezomer effektga e'tibor qarataylik u elektronlarni bera oladi to'g'ri elektronlarni bera oladi va uglerod bilan agarda ftorni chizadigan bo'lsak ular o'rtasida bog' hosil bo'lsa ya'ni pi bog' hosil bo'lsa gibridlanmagan p orbitallar bor bo'ladi to'g'rimi va uglerod bilan ftor bitta davrda joylashgan bu degani ularning pi orbitallari o'lchami juda o'xshash ular bir birini qoplay oladi mana bunday ko'rinishda ammo e'tibor bering ftorning elektromfii katta bo'lganligi uchun u o'zi atrofidagi mana bu elektronlarni juda qattiq tortadi va bu elektronlar mezamer effektni namoyon qilishda ishlatilishi qiyinroq va ikkinchi tarafdan ma'lum bir ma'lumotlarga ko'ra ftor atomi aslida kuchsiz deaktivator hisoblanmaydi ham ftor atomi ma'lum bir miqdorda halqani aktivlashi ham mumkin bu haqida hali hamon bahslar bor ammo barcha gologenlar ko'p kitoblarda yozilishi bo'yicha deaktivator hisoblanadi va ularning ichidan eng kam deaktivatorlik xususiyatiga ega bo'lgan ya'ni aslida aktivlashni xohlaydigan atom aynan ftor chunki u mezomer effektga haqiqatdan ham ega uning un p orbitallari uglerodning p orbitallari bilan o'xshash tuzilishga ega va mezamer effekt to'liqligicha namoyon bo'lishi mumkin va bir tarafdan to'liqligicha demoqdamanu ammo mana bu yerdagi elektronlarni ftor o'ziga tortganligi uchun unchalik ham to'liq namoyon bo'lmasligi ham mumkin demak biz ftorni qanday qabul qilishimiz kerak kuchsiz deaktivatorlar ichida de eng yaxshi aktivator deyishimiz mumkin va endi ftordan boshqa galogen haqida gapiradigan bo'lsak masalan xlor haqida gaplashib o'taylik xlor agarda x atomi o'rnida bo'lganda qanday holat kuzatilgan bo'lar edi xlorning elektromanfiyligi ftornikidan kamroq bu degani induktiv effekt unchalik kuchli emas to'g'rimi ikkinchi tarafdan agarda mezomer effekt yaxshi holatda də bo'lsa demak aslida xlor aktivator bo'lishi kerak edi ammo mana bu yerdan chizadigan bo'lsam uglerod bilan xlor o'rtasidagi bog'ni bu yerda uglerodning p orbitallarini mana bunday chizadigan bo'lsak xlorning p orbitallarini mana bunday chizishimizga to'g'ri keladi mana bunday ko'rinishda chunki xlor uchinchi davrda joylashgan uglerod esa ikkinchi davrda joylashgan bu degani xlorning tashqi elektron qavatida joylashgan mana bu p orbital uglerodnikidan <mogli> ancha katta ya'ni bu ikkita p orbitallar bir birini qoplash juda ham qiyin bundan kelib chiqadiki xlor mana bu mezomer effektni yaxshi namoyon qila olmaydi va undagi induktiv effekt imkoniyatlari mezomer effekt imkoniyatlaridan yuqori bo'lib qoladi albatta induktiv effekt mana bu ftordagi kabi bo'lmasada tushunib oldingiz bu safar endi induktiv effekt o'ta kuchli bo'lmayapti shunchaki mezamer effekt pasayib ketmoqda xlorda va shu sababli ham bu atom endi kuchsiz deaktivator bo'ladi eslab qoling kuchli deaktivator emas kuchsiz deaktivator u halqani deaktivatori ammo kuchsiz endi biz xlor haqida ham gaplashdik bu holatni ham ko'rdik xlor bilan azotni solishtiradigan bo'lsak xlor bilan azotning elektromafiliklari deyarli bir xil ammo xuddi shu holat demak azotda elektromanfilik xlor bilan bir xil ammo azotning p orbitallari uglerodnikidan deyarli farq qilmaydi bu degani bu yerda azotda induktiv effekt xlorniki bilan bir xil bo'lsada unda mezamer effekt ancha katta chunki u o'zining elektronlarini uglerodga bemalol uzata oladi va bu yerda p orbitallar qoplanishi yuzaga kelishi mumkin endi savol tug'iladi xlor deaktivator ftor deaktivator qanday qilib ular o'rta para orientant bo'lishi mumkin chunki bizda o'rta para orientantning o'ziga xos tarafi nima deydi mana bunday strukturaga ega bo'lganimizda demak x atomi bu yerda joylashsa mana bu yerda musbat formal zaryad hosil bo'lib qolsa bu yerdagi o'rin bosar o'zining elektronlarini uzatgan holatda rezonans strukturani hosil qila olar edi to'g'rimi va e'tibor bering ftorda ham xlorda ham mana bu yerda juft elektronlar bor va ular bemalol rezonans strukturani hosil qila oladi mana bu yerga elektronni uzatgan holatda bundan kelib chiqib aytish mumkinki galogenlar kuchsiz deaktivator bo'lsada ya'ni aromatik halqani aktivlamasada ular o'rta para orientantlar yoki bo'lmasa birinchi tur orientantlar hisoblanadi